Hop hafta günü ge yakşamba 2024-2027 aprel günü. Qonojillardan bundan ketdi xudo xudo xolasa qonojillardan so'ragan akalarimiz bor deymi qonojillar qatoridan. Mana bitta qo'l varianti. Hop. 6 million qancha ketdi? 6 million 200 aramiz 200 ming. Olib o'ynay o'tirdim. 6 million. Hop, demak 6 million 6 million 200 gacha savdo bo'layotgan varianti. O'tdi. Hop. Man yok, o'g'on o'zilar qatori ketdi. Qaysini savdosi bo'libdi? Bu aka? Shundandir bor gapirish xohlamaydi nimaga? To'g'ri? Qancha dedi? Buni 8 dedim. Savdosichi? Savdosi yetmaganmiz yetgan. Xo'p. Mana u haqqi mental mana. Mana bu haqqi mental. Aytganimda bozor ertalariga mana unaqa 1.5 kiradigan, oladigan akalarimiz. Mana shunaqa qonojillardan olsa bo'ladi xola xolasi mana. Bu haqqi sementa. Toza qonlisi. Buni onasini ham bozorga ko'rganmiz. Onasidan ajratib bolasini o'zini adres sotibdi bu akamiz. Savdosi qancha bo'ldi dedingiz? 7. Qo'rg'on bozorga shuni onasi sotibdi, shunaymi? Kashet. 22,5 millionga edimi? Demak 22. Aha, 22,5 million so'mga Qo'rg'on mol bozoriga mana shu xonojini onasi sotilgan. Bu haqqi sementa. Xudo xolasa, bu o'zi taxminan 6 oylik atrofiga bo'ladigan bo'lsa, yana 6 oydan keyin 15 million atrofiga sotiladigan xonojilarimiz. Bu aka telefon raqam bormi, yo'qmi? Yo'q. Aka bozoringizni bersin. Lekin haqqi bo'ladigan narsa. Ha, haqqi sementa. YouTube ga aka. Xonojilar qancha davom beradi? Nesi var orada? 7'den. Savdosu ne? Savdosu 12 yarım milyon. 12 yarım. Demek ki ikalasıya 12 yarım milyon sen bozor bakı verirken. Bir 18 atrofu geçip kuladıkken bunu cümle. Horoz. Koş. Kingisini etibadan zor yok. Bunusunu etibadan sana var. Borma ki kızı kuşsuz getirip oraya. Bursa bor koymaz çarpmaz. Akı bozoruz versin. Kırp süreç bizden diyor bak sizden. Kaçıyken? 5 yarım. Savdosu ne? 47. 47 4 milyon 700 ming so'm bozor baho bergan. 4 milyon 700 ming so'm berilmagan urushlar. Uy bosti 1 metrdan sal oshadi. Biri o'n atrofga chiqib qoladi degan deydi. Taxminiy. Xo'sh, ikkov cho'ladan keyin bu qaga tayyor bo'ladi. Telefon bormi aka? 99. 99lik. 587. 587. 1075. 1075. Alloh qo'yib chiqasiz aytamizga. Bu to'g'ri savdosi qancha bo'libdi shuni? Bo'lmadimi? Savdo bo'lmagan varianti ekan. Bo'lmagan variantini ham chiqaramiz. Ularni ham chiqar. Bular qancha bo'ldi aka? Bu qachonmi? Buni o'zingizga 4,5 aytdim. Savdo qancha bo'ldi? Yuqorisi. Qachonmi? Aniq real narx bo'lgani yo'q. Demak, aniq real narx bo'lmagan. Mana umumiy ko'rinish. 1 metrdan sal oshadi bu. 1 3 atrofiga chiqib qoladi. Bu qancha bo'ldi savdosi? 6 yarım. Savdosu ne? 6 milyonu vermedi. Demek 6 yarım milyon sonu nakaydı. 6 milyon sonu bu zor bak o gibi. Yok bu kadar. Tahminen 6 oylu katrof dediğinizde. Telefon bu mu kızı kuçusu gibi bu aka? Böse bor bu maç şartmaz. Aka bu zor izi versin. Bu aka bunu ucun kança böldü? 6 diyor mu? 6. Savdosu ne? Aka 40 milyon sonu adlı. 4 milyon 400 milyon sonu bu zor bak o gibi. 5 milyon sonu adlı. Mana shu akamiz telefon raqamini qoldiramiz. Shu akamizga telefon qilsangizlar, mana shunaqa xonojilar ham vaqt serob bo'ladi. 4 million, 5 million atrofidagi xonojilardan oladiganlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 10 taga bitta skidka bor. Qilmaydi u ishda. Telefon va telefon raqamini ayting. 93. 93. 495. 495. 3244. 3244. Mashinadan ajraladigan prinsip bor deganingizmi? Narx qancha bu? 12 million qutib bo'lsa beraman. Qanaqa mashinalarga tushadi endi? Nexia bilan tortib yuraman 2 mos. Nexia 2 moslik. Ha, 2 moslik Nexia bilan tortib yurgan, demak, preseplarga qiziqadiganlar aloqaga chiqasizlar o'zingiz nomerlarga. Aka bir uy qo'ysa qo'yotgan vaqtimda ko'rsatib bo'lmaydi tomoshani. Bu aka qancha bo'ldi bu? Bunaqa 4 yo'mimiz kami bu. Buni o'zimmi? 4 million so'm kami bu. Bozor qancha bo'lib qoldi bu? Bozor 3 million 500 ming. Demak 3 million 500 ming so'm bozor baho bergan. Berilmagan yosh xonadonlar. 1 metr atrofiga deylik shu yerdagi. Xo'sh, to'g'ri, buni savdosi qancha bo'ldi? Telefon raqami bormi? Bor. Ayting bitta. 93. 93lik.
144 84 63 aloqaga chiqasizlar demak. To qancha bo'lib o'pdi siz? 3.5 savdo bo'lgan. 3.5 million so'm savdo bo'lgan demak. Mana 3.5 million so'm savdo bo'lgan g'unojinchalardan ekan bu ham. Mana bu. Yo'q, g'unojinchalarimiz ham. Xo'p. G'unojinlar qanchadan bo'ldi bular? 3.5. Hammasi bir xil bo'lmoqcha. Yo, qanchadan qanchagacha deylik? 3 million 700 ming so'mdan kam bu. Yosh g'unojinchalarimiz, 1 metr atrofidagi g'unojinchalarimiz. Mana 10 ming. Hammasi yosh, yosh g'unojinchalar. Xo'sh, bozor qanchadan bo'lib qildi? Yuqorisi. Opshiga savdo bo'ldimi? O'zi nashta bo'yir, 3ta, 6ta, 7ta, 8ta mi? Opshiga qanchadan savdo bo'ldi? 3 million 300 ming. 3.203 ming so'mdan 3 million so'm. Yo'q, bo'lmaydi. Hayr bo'lmaydi. Champlino. Xo'p, darsga ketdik, xudo xolasa qolgan joyda. Shu yerdami? Bu yerga savdosi qancha bo'lib o'tdi buni? Ormanglar. Deylar bu. Savdosi? Savdo sizdan. Aytdim. Narx qillami yo'qmi? Narx qillami bu yerga? Yo'qmi? Aka bozorlaringizni bersin. Xo'p. G'unojin qancha bo'ldi aka? Savdosi qancha bo'ldi? 4-8. Xo'sh, demak 5.5 million so'm narxida. 4-8 4 million 800 ming so'm. Sal yirikroq variant. 1 metrdan oshadi, 1 metr atrofiga chiqib qoladigan g'unojlarimiz demak. Mana. Xo'p, bormi qiziq ustiga telefon raqami? Bo'lsa bor, bo'lmasa shart emas. Aka bozoringizni bersin. Xo'p, qancha bo'libdi o'sha savdosi? Ormanglar, assalomu alaykum. Savdolaringiz sog' salomatsizlar? Ularni 11 deyapman, ikkovini. Ikkovini 11. Ikkovini internetga ko'ramiz 11 soatda. Savdosi qancha bo'ldi? Rasmdan tushiraman. Yo'q, bitta tushirdinglar. 10.5 bo'libdi ikkovi. 10.5 ikkalasi savdo bo'libdi, mana. 10.5. Ha, Rossiyadagilar. Mana, mana. Olaman bu, mana. Yerga yerga bo'lmaydi. Yalim qancha bo'ldi dedingiz kelasiz? 10.5 ga bermadiz. Birinchisini e'tibordan ikkinchisiga qaraganda yaxshiroq. Bu yerdagi ham 2 sm atrofida farq bor. Bu raqam bo'lmaydi. Ayting. Yo, o'kishiga mana bo'ldi bozoringiz bersin. Xo'p. 10.5 bo'ldi. Bobo qancha bo'ldi talg'ir narxi? 6.5. Savdosichi? 5.5. Xo'p, demak 5.5 million so'm bozor baho bergan mana. Sal to'qol varianti, demak ozgina shoxchasi bor ekan. Oq tumshuq varianti, e'tibordan zo'rroq, ona sutiga tuygan variant g'unojlardan. 1 metrdan sal oshadi, 1 metr atrofiga chiqib qoladi. Bu to'laroq balar. Shved parodalarga ancha to'rtadi. Shvedga o'xshaydi-ku. Ha? 10.5. Bu telefon raqam bormi? Yo'q, bozorni bersin. Lekin e'tibordaringiz zo'r ekan mana bu. Bo'ladigan g'unojim bu. Bu qancha ekan bu, bormi? 10.5 deyapman. 10.5 savdosichi. Bu yoqdan o'tay bitta. 58. 5 million 800 ming so'm. Bu yoqdan o'tib o'tay deganim, mana bu yoqdan quyosh yo'qligi uchun yaxshiroq ko'rinadi. Xo'sh, Qo'rg'on mol bozori bo'lgan vaqtim changini arting degan, bu changi yo'q, faqatgina oftobga shunaq ko'rinadi. 5.5 savdo bo'libdi dedingizmi? 5.5 million so'm bozor baho bergan, demak berilmagan g'unojlar. 1.5 atrofiga chiqib qoladi, u buqaga tayyor variant. Olasizlar 10 kun 5 kun orasida buqaga tayyor qilib, uje biror oralig'a deylik, biror oralig'a buqaga tayyor qilsak bo'ladi. Bu g'unojim qancha ekan aka? 5.5 savdosichi. Savdosi 5. 5 gacha bordi, shuni 5 million so'mgacha bozor baho bergan, berilmagan g'unojlar. O'zimizning mesli parodalardan. Xo'sh, qanaqadir paroda bilan kachka, greforlarning ustidagidek, mana buning ustiga nimasi bor. Xo'sh, g'unojim 1.5 atrofiga chiqib qoladi. 5.5 ga bermadingmi? 5 ga. 5 ga bermadim. 5 ga bermadim. Telefon raqam bormi? Ayting. Ha, o'zingizga yo'q o'zi. Shuni. Assalomu alaykum aka, sog'lik yaxshi. Salomatsizlar, charchasiz. Rahmat aka. Bishakshay bilan? Xo'p, keyin kelaman o'zi. Xo'p, bular qanchadan bo'libdi savdosi? Bu ham sizdanmi? Demak, bu ham shu akamizga ekan, tegishli ekan. Demak, ularning savdosi 4.5 million so'mga bo'layotgan ekan. Xullas, g'unojinlar savdosini yakunlaymiz. Demak, bu yoqqa sal yirikroqlariga o'tsak ham bo'ladi, o'tmasak ham bo'ladi. Qo'y qo'zlardan olib o'tamiz, qo'y qo'zlardan tugamasdan, xudo xolasa.